O'zbekistonda qancha bevadiylar xarid qilingan bo'lsa, har bitta mijozimizni o'ziga yarasha servisga muhtojliklari juda ham katta. Assalomu alaykum. Mening ismim Avazbek. China Motors avtosalonida ishlayman. Hozirgi kunda e'tibor bergan bo'lsak, ko'plab BYD haydaydigan shoferlarimizni, BYD olgan akalarimizni asosiy servisdan qiynalishayotgan ekan, ya'ni servis xizmatini topish juda ham qiyin bo'lib qolgan. Hozirgi kunda bizni endi servisga kelganimiz bu shaxsiy o'zimizni China Motors servisi ochilganiga unaqa ko'p bo'lmagan bo'lsa ham, lekin juda ham katta qanaqa servis xizmat ko'rsatish qo'limizdan kelishini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Bu katta boks hisoblanadi. Bu yerda har bitta GM mashinalari bo'ladimi, elektromobil bo'ladimi yoki jackla bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasini ko'rishga imkoni bor, servis xizmat ko'rsatishga ham imkoni bor va biz o'zimizni boksimizga, ya'ni servisimizga kirib boramiz. Ketdik. Bu o'zimizning servisimizni, agar kimgadir servis xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, farqi yo'q, turini elektromobil, farqi BYD bo'ladimi yoki Gakayolli bo'ladimi, uning umuman qizig'i yo'q. Biz xizmat ko'rsatishga tayyormiz. Ya'ni qiladigan ishlarimiz bu yerda keramika, polirovka, tonirovka, moy almashtirish, diagnostika, injektor chistka bor, elektrika. Xullas, kuzmi chaslari bo'yicha ham bemalol qilib bera olamiz va almashtirib bera olamiz. Yana bittasini aytib ketaman. Okalar, hozirgi kunda BYD'lar, ya'ni DTP bo'lgan BYD'larga zapchast topish juda ham qiyin ekan. Bizani videoni ko'rib borasiz, biz sizga hamma narsasini tushuntirib beramiz. I hamma narsani pod zakaz emas, tayyor hamma narsasi topsa bo'ladi. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi, Xudoyorxon? Zoomsiz. Rahmat, Xudoyorxon. Biz keldik syomkaga, ya'ni bilasiz, nimaga kelganimizni, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Nimaga kelganimizni bilasiz. Hozir talab juda ham kuchli elektromobillarga, ya'ni misol uchun hozir sezon boshlandi, moy almashtirish, bilasiz. Kelgan kolodkalar bo'yicha ko'p murojaatlar boshlandi uje. Xo'p, biz hozirgi bu Y2 modelimizga nima ish boshlayapmiz, ya'ni nima ish qilib beramiz hozir? Hozir moy almashtirish jarayonidamiz. Moy almashtirish paydi kelib qolgan, shuning uchun qancha kilometr yurganlar bilan hozir shunda? Hozir 21 ming yurgan. 21 ming. O'zi 20 mingda almashtirishyapti, bir xil 10 mingda almashtirishyapti. Bunga nima deysiz? 20 ming, 10 ming. Hamma har xil savol bo'yapti hozir. O'zi aslida 1 yil yoki 20 ming kilometr deyilgan. BYD'ni ko'p markalari uchun faqat BYD Champion bilan BYD Seal mashinalarida, sportivniy mashinalarda ularda filtri borligi sababli ham ularga boshqacha moy ketadi. Shuning uchun ularda hozir qarang, yana bitta savol bo'lib qoldi, chunki ko'pchilik bilsangiz e'tibor berganmiz moy almashtirishga. Xolaga joy kirib, o'ziga yaqinroq, sharoitiga yaqinroq joylarga kirishyaptida, aynan elektromobillarga 75 ga 90 moy quyishyapti. Keyin o'zini, BYD'ning o'zini moyi bor, buni yaxshi bilasiz. 383 bilan 384. Bot moy deyishadi-ku. O'sha moyi mana mana bitta bor ekan. Shuni ko'rsating. Afzalliklarini ko'rsatamiz, hurmatli bizning kuzatuvchilar. Nima uchun 75 ga 90 moy bilan, ya'ni o'sha bot 383, 384 hozir sizga farqini tushuntirib ketamiz. 383 qaysi moy, qaysi BYD'larga asosan qo'yiladi? Bu 383 moyimiz, faqatki bu BYD Sonic Plus Champion deyishadi. 605 kilometr yuridigan mashinalar va BYD Seal mashinasiga kuyiladi. Bular 30 ming kilometrda almashtiriladi. 20 mingdan 30 minggacha mi yoki faqat 30 mingning o'zidami? Yo'q, 30 mingda. Chunki ularda alohida yana moyda filtr ham bo'ladi. Shu sababdan 30 ming. Ha, yana qarang, filtr deganingizga esimga tushib ketdi. Y2da men filtr ko'rmaganman. Sigulda ham filtr ko'rmaganman. Qaysi elektromobillarda ko'proq filtri bo'ladi? Misol uchun, hozir Championda bor deyapsiz. Championda ham faqatki 605 kilometr yuradigan championlarda va BYD Seal mashinasida filtr bo'ladi. Hallada-chi? Handa bo'lmaydi. Handa bo'lmaydi. Xo'p, tankda bo'ladimi tank? Tankda ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Faqat 605 bilan Champion bilan Seal o'zida bo'lar ekan. BYD Seal bilan BYD Sonic Plus Champion. 383 o'shanda BYD bilan Seal o'zigami? BYD Sonic Plus Champion bilan BYD Seal ga quyiladi bu boy. O'shanda 383 quyu suyuqligi qanaqa? Misol uchun 84 ham bor-ku, 384. 384 ga qaraganda bu suyuqroq nisbatan.
380 400 quyiroq bo'ladi, u bez filtr bo'lgani uchun. Bez filtr bo'lganligi uchun. Hurmatli akalar, agar kimdir chempion bo'ladigan bo'lsa, 305 tali bo'ladigan bo'lsa, yaxshi maslahatim, 383 o'zini moyini qo'yganingiz yaxshi bo'ladi. 30 000 km bo'lsa, keyingi almashtirish zamina maslahi ham 30 000 bo'ladi, ya'ni 60 000 gacha bemalol misol uchun yursa bo'lar ekan. Xo'p, 384 to'g'risida gaplashinglar, maylimi? 384 to'g'risida ma'lumot berib ketinglar. Aynan qaysi mashinalarga, misol uchun Gvadiydan boshqa elektromobillarimiz ham bor-ku, to'g'rimi? Misol uchun Kaka yo'llarimiz bor. Yana qanaqadir turdagi, misol uchun mashinalarimiz bor. 383 любой o'sha elektromobillarga quysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, Gvadiydan boshqasiga quyish maslahat berilmaydi, chunki bu именно Gvadiy uchun chiqarilgan. Boshqa mashinalarda motorini, reduktorini nimasini ko'rib chiqish kerak bunda. Gakayonda S580 larda ikki xil motor reduktori bo'ladi. Ularda bittasiga qizil moy ketadi, bittasiga sariq moy ketadi. Shu motorni reduktor o'zini nimasiga markirovkasi nimasiga qarab bilib olinadi. Bilib olsa bo'ladi. 75 ga 90 Gakayonga quysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? 75 ga 90 Gakayonni agar qizil moy ketadigani bo'lsa, kuyi bo'lmaydi. Sariq moy ketadigani bo'lsa, uni qattiq ajratib olamiz. Sariq qizil moy quyishi o'zining markirovkasi bor, o'sha markirovkasiga qarab ajratib olsa bo'ladi. Demak, misol uchun men sizga o'sha odam telefon qilsa, misol uchun menga Gakayon bo'ladi yoki boshqa turdagi elektromobilni telefon qilib qolsa, men sizga o'sha narsani o'sha mijozni chaqirtirib bersam, o'zingiz markirovkasiga qarab turib moyni almashtirib bera olasiz va garantiya berasiz. Qotgan ishingizga. Qancha garantiya bersa bo'ladi, misol uchun moy almashtirganda? Moy almashtirganda agar biza именно bizada almashtirgan bo'lsa 20 000 km garantiya berasiz. Keyingi zamina maslagacha bemalol garantiya berasiz. Agar nimadir bo'ladigan bo'lsa, javobgarlik o'zingizning bo'yningizda. Bu juda ham zo'r. Xo'p, yana tushdi savollar bor. Ya'ni elektromobillar bo'yicha men qanaqa tushuntirsam bo'ladi sizga. Misol uchun ko'pchilik qiynalyaptiki, kalotka masalasi bo'yicha qiynalyaptida. Qaysi tur kalotka aynan shu elektromobillik emas, boshqa kalotkani qo'ysa tushursa bo'ladimi degan savollar ham bor kommentariyada, ko'p savol beriladi shu narsa bo'yicha. Agar nimasi to'g'ri kelsa, nima deydi, figurasi to'g'ri kelsa, qo'ysa bo'ladi. Praktikada bo'lgan, qo'yganlar ham bor. Qaysi mashinaga aynan boshqa masal uchun GM kalotkalaridanmi yoki qanaqadir boshqa turdagi mashinalar kalotkalarisi aynan BYD'ga qo'ygansizlar misol uchun, bormi shunaqa? Bitta praktikada bo'lgan, bu BYD Chin'ga qo'yilgani nimadan GM'ni, adashmasam Lacetti'nikimi, qaysinidirniki qo'yilgan GM kalotkasi. Qinga, Chin'ga. BYD Chin'ni eski. Sedan varianti, eski varianti. E2larni kalotkasiga hech qanaqa kalotka solishtirib bo'lmaydi. Ko'rish kerak, agar nimasi figurasi to'g'ri kelsa, bizaniki o'zbekchilik deb qo'yvoradi, figurasi to'g'rilab nima qiladi. Endi kalotka mavzu ochilib qoldi. Endi bari ko'pchiligiga bu narsa qiziq. Kalotkani dop opsiya degani bor ekan, i anaqa original degani bor ekanda. U ishqalanishini hisobigami, u farq qiladi yo originalni qo'ymasdan dop opsiya variantidan qo'ysa ham bo'ladimi? Dop opsiya variantini qo'ysa ham bo'ladi. U faqat deylik, ba'zi birlarda yaxshi chiqadi, ba'zi birlarda o'zimizni nimadan praktikadan o'tgan bu qo'yishingiz bilan 500 metr yo 600 metr balki 100 kilometr yurganingizdan keyin chiyillashni boshlaydi, ovoz chiqarishni boshlaydi. U plyusni havoga uchirganday bo'ladi. Bir xillarda yaxshi chiqadi. Endi u kak lotereya hisobida to'g'ri. Iloji boricha originalni qo'yvergan yaxshi, ko'proq yuradi deb baribir, to'g'rimi? Hozirgi kunda qanchada almashtirishyapti? 50 mingdan almashtiryaptimi probeg? Endi nimalarimizni, shoferlarimizni o'zlariga bog'liq, haydashiga bog'liq. Hozir mana yog'ingarchilik boshlanyapti, bu yog'i kuz, bilasizlar, kuzda hamma kalotkasi uchun ovoz chiqishni boshlaydi, almashtirish sezon deb hisoblanadi o'zi, bilmaganlarga ham aytib ketaman. Yong'orgarchilikdan keyin o'sha yedirilgan kalotkalar o'sha bilinadi, o'sha ovoz chiqishi boshlaydi, kalotka almashtirish sezoni boshlanadi. Sizlarda xizmat bor kalotka almashtirish, ya'ni kalotkalar bor.
bağlı. Çev nispeten biz de namımızdan kelisse, aynen Çin Motors uzunluğu mücazları kese, skitkede kıber alıştın? Skitkeler boladı. Boladı, skitke kıber aldı. Hürmetli bizden güzel tümçüler, eğer Nabada bu videonu görüp durup, eğer alakaya çıkardığınız bu seyirle, pes numar kaldırmanızı, alakaya çıkardığınız bu seyirle, bizden namımızdan keseyle, skitkede yani, şey, çek nima derdi? Çekirme asosida chiroyli qilib, kerak bo'lsa moy, kolodka, xullas diagnostika bo'lsa diagnostikasini qilib beramiz. Kuzovning chastlari bo'lsa kuzovning chastlarini qilib beramiz. Bamferlari bo'lsa bamferlarini. Hamma narsasi bor, almashtirib ham berishadi, taqib ham berishadi. Xullas любой turdagi elektromobillarga xizmat ko'rsatishga haqli yetadigan servisdan bu bittasi. Xo'p. Nima ish qotdingiz? Boshlayoring mana shu orada gaplashib ketaveramiz. Moy almashtirish. Ha, hozirgi kunda bular E2 o'sha moy almashtiradigan payti kelgan, moyni almashtiramiz. Moy almashtirish jarayonini ko'ramiz va qanaqa almashtirish kerakligini balkim hammaga qiziqdir ko'rsa, manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Moy almashtirish jarayoni, ya'ni bu bochka orqali tortilar ekan-da, bochka orqali borar ekan. Ha, bizda GM mashinalarimizda tepadan oldin quyilsa, elektromobillarda tegini o'zidan almashtiriladi. Bitta tozalab yuboriladi, keyin moy quyish boshlaydi. Biz u jarayondan o'tib ketganmiz ozgincha. O'zi quyasiz-u, o'zi to'lgandan keyin abrat qaytadi. Haydi, to'g'ri. Qayting, tilim ham ketib qoldi o'sha. Ha, bunga qancha moy ketadi bunga? 2 kg. 900 gram. 900 gram moy ketadi. Sigulga 800 gram moy ketadi. Xo'p. Yana nima mashinamiz bor? Qinga qancha ketyapti? Qinga ham shu 900 gram 1 litr atrofida ketadi. 510 km sig anaqalagacha, chempionlargacha. 510 km-larga unga 1 litr 200 gram ketadi. 600 km 605-larga, chempionlarga 1 litr 800. Pashti 2 litrga ketar ekan-da. Hammasiniki reaktor moyi har xil bo'lar ekan-da. Chempionniki moyi har xil. Anaqalagacha, xallagacha. Xanlarga ham 1 litr 200 gramcha ketadi. Bir motor, ikki motor farqi yo'qmi? Bir xil moy ketadi. Bittasiga. Ikki motorgacha? Ikki motorligiga 2 litr 200 gram shunaqa ketadi. Va ko'p ketar ekan-da. Tankgacha tankga. Tankda ham shu bitta motorli bo'lsa 1 litr ketadi, ikkita motor bo'lsa 2 litr ketadi. Ha, demak, elektromobillarning ikkita motorligiga 2 litr 200 gram litrcha primerni plus minus bilan 200 gram bo'ladi. Ha, razistasi bilan ketar ekan. Qolgan hamma elektromobillarga, ya'ni bir motorlilarga kamroq ketadi. Ya'ni 1 litr 800, mana E2 larga, Sigul larga, anaqalargacha, BMW lagacha, BMW yurtdagicha kerak. Ben ularga ham kamroq ketsa kerak. Ularga ham to'g'risi hali kelishgan yo'q. Ularniki ham primerni men eshitganimcha 600 gram 700 gram atrofida ketadi. Ularniki keyin reduktori kichkinaroq bo'lgani hisobiga moyi ham sig'imi kamroq bo'ladi, ya'ni litraji kamroq bo'ladi. Xo'p, bunda bitta moy almashtiriladi. Bu kolodkalarni ko'rdingizmi bu mashinani? Misol uchun 21 ming yurgan mashinani kolodkasi qanaqa chiqarkini? Kolodkasi 60-70% bor buni. Hali bor. 60-70% bor. Yo'q deganda 60-70% bor. Na bu mashinaga hali 1 yil bo'lmadi yoki 1 yilcha bo'lib qolgan bo'lsa, egasidan so'raganda 1 yil 1 yilcha atrofida bo'lib qoldi deganda, demak 21 ming juda kam yurgan bo'lsalar ham kolodkalar, lekin 60-70% ga hali almashtirmasa bo'ladi. Bu yong'iroqdan keyin bu kolodka 60-70% chiylab qolmasmikin? Chiylamaydi. Chiylamaydi. Hali yana yuraveradi. Primerni o'rtacha aynan shu elektromobillar, BYD-larda kolodka necha kilometrajda almashyapti o'rtacha? Endi ba'zi birlari keldi, 40 ming kilometrda ham keldi. Ular tez yuradi va tez tormoz bosadi. Ha, demak, baribir haydashga ham bog'liq. Haydashga ham bog'liq. Agar mashinani qiynamagan holda haydasak, ya'ni o'zini xodi bilan, o'zini og'irligi bilan haydab tormozlarni darla bosmasdan akkuratni haydaydigan bo'lsak, 70 ming, 80 ming, daj 100 minggacha almashtirmaganlardan eshitganim bor, hali almashtirmagan odamlar ham bor. Juda zo'r. Xo'p, bo'ldi, bu moy tugadi. Endi diagnostikasini qilamiz buni. Endi buni bitta diagnostikasi bor. Hozir kompyuterni qutqamiz, kompyuterni, ya'ni diagnostika qilamiz, nimalari bor,
va qanaqa tashvishlari bo'lsa, hamma narsasini ko'rib chiqamiz. Hali bu diagnostika bo'lmagan mashina birinchi marta bo'lmayapti. Buni hozir ko'ramiz. Qani tashvishlari bormi, yo'qmi? Ya'ni 21 ming yurgandan keyin tashvishga chiqadimi, yo'qmi? Buni hozir ko'rib boramiz. Bizdan kuzatishda davom eting, o'tkazib yubormang. Baribir xil kapotni ochadi, lekin nima qattiqligini ko'pchilik bilmaydiganlarga tushuntiramiz, ozgincha tushuntirib berib ketamiz. To kompyuterni hozir ulab diagnostika qilib olguncha bitta narsani ko'rib ketamiz. Xo'p, okeylar, bu yerda hamnaqa narsa bor. E2da qolgan elektromobillarda pachti bir xil bo'ladi. Bunga e'tibor beramiz. Bu antifriz, antifrizni o'zini maksimalni i minimalnisi bor. O'shanga qarab turamiz, doim shunga nazorat qilishimiz kerak. Antifrizga qarashimiz shart. Xo'p, bu bilamiz, bu ya'ni tormoz moyi, jitki moy hisoblanadi. Bunga ham qarab qo'yishimiz shart. Vaqti bemahalda ko'rsatib tursanglar bo'ladi. O'zini zashitasi, setkasi bor. Shu setkasidan primerni etaman, mashitgacha bo'lib turadi moyi. Bemalol o'shanga nazorat qilib qarab tursanglar o'zingizlarga yaxshi bo'ladi. Chunki bu elektromobil hali bizda unaqa zo'r anaqa bo'lmagan bo'lsa ham shunga qarab turish bu oddiy, bu ustiga olib kirib ko'rsatish shart emas. Buni o'zimiz ham ko'rsatib tursa bo'ladi. Ha, buni bilamiz. Bu dvornik, ya'ni suv sepa degan dvornikki, frionniki, ya'ni o'sha sovutish stishsa tizimimi? Yo'q, konditsionerda sovutish tizimini nimasi? Ha, bu narsa bo'ladimi? Mana mana shu spor ketadi, mana mana shu spor ketadi. Biz o'qiganimizda biz buni o'sha suplunini nasos hisobida, ya'ni sovutish tizimi hisobida biz bilamiz. Ustani o'zini fikrini hozir so'rab bilib olamiz. Bu nima vazifani bajaradi hozir? Bu konditsioner frionini распределять qilib berishga nima qiladi? Ishlab beradi. Ishlab beradi. Filtr hisobida desak ham bo'ladi. Lekin Sigulda bu narsa yo'q, bilasizmi? Sigulda bu narsa yo'q. Nima uchun Sigulda yo'q u narsa, lekin u ham xuddi shu vazifani bajaradigan funksiyasi bor. Ya'ni sovutish. Sigulda bor, lekin kam va ochiq joyda turmaydi. Ha, u ko'rinmaydi pachta. Ko'rinmaydi. Lekin bunaqa sistema yo'q unda, to'g'rimi? Sistema bor, bunga qaraganda kamroq. Ya'ni kichkinaroq bo'ladi. Kichkinaroq bo'ladi. Xullas, okeylar, ko'rdinglar. Keyin ko'pincha e'tibor bergan bo'lsanglar, mashina o'chib qolyapti yoki tabloda har xil anaqa yonib qoladi. Aynan moyka paytida bo'layotgan hodisa ekan. Biz tajribada ozgincha ko'rib chiqqanimizda shuni bildikki, o'zining 12 voltli akkumulyatori ko'pincha moykadan keyin, ya'ni o'chib qoladi, mashina yurmay qoladi. Ya'ni buni almashtirish to'g'ri kerak bo'lib qoladi. Ko'pchilik savol tug'iladi. Nima uchun yangi olgan mashinamning akkumulyatori o'tirib qoladi? Chunki Xitoy o'zida, ya'ni elektromobilni ancha o'sha sikladida o'zida qolib ketgan bo'ladi. O'shani hisobiga 12 voltli akkumulyatori slabiylashib qolgan bo'ladi. O'shani hisobiga aynan moykadan keyin yoki qaysidir zaryadga qo'ygan paytdan keyin almashtirish to'g'ri kerak bo'lib qoladi. Xullas, o'zimga tushunarli bo'lgan, ya'ni o'zim aqlim yetgan darajada sizlarga yordamlashyapman tushuntirib berishga. Keyin endi o'tamiz keyingi, ya'ni o'sha o'zining plansheti bor, elektromobillarni diagnostika qilib turish kerak, har 3 oydami, balki har 1 yilda bir martami. Endi imkonga qadar, lekin unaqa qimmat emas diagnostika qilish, juda ham arzon pul turadi. O'zimiz uchun bilib olamiz, nimagaki buni ashibkalari ko'pincha tabloda ko'rinmaydi. Ya'ni sekretniy ashibka bo'ladi. O'sha sekretniy ashibkani hozir biz o'zini planshet orqali bu narsani ko'rib chiqamiz. Agar bo'lsa kasallik, kasallik davolaymiz. Agar prosta zaryadka paytida noto'g'ri ma'lumot noto'g'ri zaryadlash paytida yonib qoladigan cheklari bo'lsa, u narsani bartaraf qilamiz, ya'ni o'chirib beramiz. Hozir shu narsani hozir Xidoyorxon ustamiz bu narsani hozir ko'rib bilib beradi. Qancha ashibkamiz bor va qancha noto'g'ri foydalanganligimizni kompyuter orqali bila olamiz va unga yechim izlashga harakat qilamiz. Ya'ni proverka, ya'ni to'g'rimi? Proverka qarab chiqdi. ABS'ni ko'rdi. Nimalar yana bo'tdi bor? EPC, ASP, BCM. BCM. BCM bu blok asosiy miyasi. Ha, asosiy miyasi. BCM. BCM asosiy miyasi. Radio degani nima? Radio ABS'ning? Radio. O radio nimasi yo'q bunda. Body control modul.
shu BSMda mana tashribalari bor. Keling, joydaracha gaplashaylik. BSM o'zi nima degan o'zi? Masalan, ko'pchilik bu narsani hozir videoni ko'ryapti-da, BSM nimaligini bir xilda tushunmasligi mumkin-da. BSM bu asosiy nimadan deylik, batareyadan, katta batareyadan nimaga javob beradigan umuman asosiy miyasi deyiladi. Batareykadan tokka me'yor yetkazib beradigan miya hisoblaymizmi o'shanda shunaqa? Hamma narsani, hamma narsaga javob beradigan moduli. Modul, xo'p. Hozir modulda ashibka beryapti. Ashibka beryapti. Nimani hisobiga ashibka berayotganini bila olamizmi? Misol uchun qanaqadir noto'g'ri foydalanganmizmi yoki bu endi har xil deylik, obnovleniye programma eskirganini hisobiga berishi mumkin. Ancha yil vaqtdan beri tekshirtirilmagan va shuning uchun berishi mumkin. Va zavod tarafidan zavodskoy nimasi defekti bo'lishi mumkin. Uni o'chiramiz. Agar o'chirish iloji bo'lmasa, o'sha narsani birinchi tekshirib chiqamiz. Ko'rib chiqiladi. Endi aytishadiki, masalan uchun kasallik bekitgandan ko'ra kasallik davolagan yaxshi, to'g'riroq. Misol uchun, men shunaqa tushunchaga egaman. Endi balkim BYD haydaydiganlar, elektromobil haydaydiganlar balkim shu narsani tasdiqlashar gapimmi? Men bilaman, shu tobi misol uchun kasal bo'lgandan keyin kasalga to'g'ri yechim qilib davolagan yaxshi. Chemni o'chirib qo'ygandan ko'ra. Endi ana o'chiradigan o'zi ashibkalari bo'ladi, uni obishniyni o'chirib qo'ysa bo'ladi uni. Hozir siz bu kompyuteringizda chiqqan ashibkalarni o'chirib berasizmi yoki davolab berasizmi? Birinchi ko'ramiz. Aniq o'sha narsada nima bormi, nima deydi, kamchilik bormi, yo'qmi? Kamchilik bo'lmasa, keyin bu yoqdan sistemadan o'chiramiz. Birinchi ko'rib chiqiladi shu sistemada. Hozir yana bitta proverka qilyapsiz. Bu mana hozir bu yerda ko'k bilan aynan shu kulrang rang deymizmi? Nimaga unaqa qichqira rangni beradi? Kulrang bu nimani ko'rmadi, ya'ni bu anaqalari yo'q. Funksiyalari yo'q. Funksiyalari yo'q. Ko'kda funksiyalari bor. Ko'kda nima qilib tekshirib chiqib bo'ldi. Demak, buni bor narsasini ko'kda bor deb tekshirib beradi. Agar u funksiyalari bo'lmasa, demak, uni kak ano uchuv holda deb berib yuboradi. Qidirxon bo'ldi-da, o'sha bu chiqqan ashibkasi 10 tadan oshib ashibga chiqdi. Umuman hali 21 ming yurgandan beri kompyuter qilinmagan, ya'ni diagnostika qilinmagan 10 ta ashibkani o'chirdingiz. O'chirishni nima uchun o'chirib tashladingiz? Agar tabloda chiqsa, uni davolashingiz kerakmi yoki qanaqa, misol uchun bizning kutadiganlarimiz bor, ya'ni yakka qaydaydiganlarimiz ham bor, elektronni qaydaydiganlarimiz ham bor. Nima anaqa bera olamiz, tavsiya beramiz? Ashibka agar strashniy ashibkasi bo'lganda, u ashibkasi o'chirganingizdan keyin yana qaytib yonib qolar edi. O'chgandan keyin yana qaytib yonib qolmadi i bu strashniy emas, bu sistemniy ashibka, oddiy. Bu oddiy tabiiymi o'zida, misol uchun beradigan ashibkami o'zi? Misol uchun ko'p elektromobillar agar hozir ko'pchilik ko'rgan bo'lsa, servislarga borganda ham o'sha planshetda ko'rsatadi, ashibkalarni chiqarib berayotgan videolar ham chiqib ketganda. Uni o'chirib berishadi. Men bundan oldingi videolarimda aytganmanda, hozir ham aytaman. Ashibka bo'ladigan bo'lsa, uni nima uchun ashibka chiqayotganini, nima sababdan chiqishini oldini olib turib, yoki qanaqadir noto'g'ri foydalanayotgan bo'lsa, to'g'ri foydalanishga. Faqat o'chirib qo'yaversak bu narsani, ertaga keyin kasallik qattiqlashib ketmaydimi? O'shaning uchun qanaqadir o'zingizni fikringiz bo'ladi-yu, baribir fikringiz. U qattiqlashib ketmaydi. Qattiqlashib bu nimasi ko'p holatlarda bizani iqlimga nima qilib, masalan deylik, issiqlik juda qattiq issiq bo'ladi. Jazirama issiq deylik. Shundan keyin yoki noto'g'ri foydalanganimiz, masalan, mashinani deylik, qiynab haydash yoki yana hamma xatolikni o'ziga nima yarasha sababi bor. U xatoliklarni o'chirish uchun tekshirib chiqish kerak, shu xatolik haqiqatdan ham bormi yo'qmi. Xullas, qaranglar, aka, shunaqa narsa bor, ko'rib turgan bo'lsanglar, yana bittasini aytib ketaman. Men o'zimni shaxsiy fikrim,
ilozi bo'lsa elektron haydayotgan bo'lsangiz, sizlardan qancha vaqt ketadi? Ketsa bir 10 minutcha vaqtingiz ketadi. Shundan kelib turib diagnostika qildirib olganingiz yaxshi o'zingiz uchun. Ya'ni kasallik oldini olish uchun arzimagan pul turadi. Menimcha hozir 200 ming so'mni shunaqa bo'lsa kerak, diagnostika hozircha kunda 200 ming so'mga shunaqa kelasiz, diagnostika qiladi, ashibkalaringizni ko'rib beradi va ashibkalar o'chiradigan narsalarni o'chirib beradi, davolaydigan bo'lsa oldini olib turib davolab beradi. Keyin yana bitta narsa 380'dan doimiy foydalanish to'g'risida aytaman. Men tavsiya bermaganman. Oldingi videolarimda ham, buning ustida ham xuddi shunaqa 7 kilovatlikda, ya'ni 220 da doimiy foydalangan ma'qul deb bilaman. Chunki bu arzimagan pul turmaydi, elektromobil qimmat turadi va ko'proq xizmat qilishi kerak. Ya'ni bizga misol uchun 5000 sikl yoki 8000 sikl deb berganda bo'lsa, o'sha siklgacha bizga xizmat qilishi kerak. Bu ya'ni 10 yildan oshib bizga xizmat qilgan yaxshi. O'shaning uchun to'g'ri foydalansak, любой texnikadan agar to'g'ri foydalanadigan bo'lsak, bilingki, bu sizni misol uchun olgan pulingizni oqlab beradi va sizga yaxshiroq xizmat qilib beradi. To'g'rimi? Shunaqa bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Shu. Yana qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, hozir men miyamga kelmayapti. Boricha miyamga kelgan savollarni berishga harakat qildim. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozasizlar. Agar servis xizmat kerak bo'lsa, bizning nomimizdan chiqasiz, skidkada qilib beradi, chiroyli qilib berishadi. Pastdagi nomer qoldiramiz, nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bizani adresimiz, ya'ni Sergeli Sima mehmonxonasidan 500 metr o'tgani, ya'ni vodiyga chiqib ketish trassada eski posti shuna yonida, zapravkaning yonida China Motors avtosalon bo'lsa, uni orqa tomonida, ya'ni servis xizmatimiz mujassam, ya'ni ochilgan. Bemalol kelsanglar bo'ladi va qanaqadir problema bo'ladigan bo'lsa, bizga xalqqa berishga harakat qilamiz. Ilohim bizga ishingizlar tushmasin, nobodo tushadigan bo'lsanglar, biz har doim xizmatingizdamiz va bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar va kimgadir kerak servis xizmat kerak bo'lsa, o'sha odamga jo'natib qo'ysanglar, qidirib yurgan odamlarga juda ham osonroq bo'ladi. Hammaga rahmat, charchamanglar. Keyingi videogacha ko'rishguncha xayr.